Assalomu alaykum, YouTube muxlislari. Siz YouTube muxlislari uchun shoirona qissalar, satrlardan, qani, shoir akamizdan eshitamiz. Qani, boshlang, Bahromjon aka. Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Qadrli do'stlar, sizlarga hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman. Avvalambor e'tiborlaringiz uchun rahmat. Siz bor mudom fayzli yeru samolarim. Chinorlardan yoshi ulug' bobolarim, evarasin erkalatgan momolarim, Xudo bergan baxtingizga ko'z tegmasin. Ishqni tanlab tillolarga uchmaganlar, yor yonida yolg'on qasam ichmaganlar, yonib yonib muhabbatdan kechmaganlar, Xudo bergan baxtingizga ko'z tegmasin. Mahorati dunyoni lol etgan zotlar, dong'i tilda doston bo'lib ketgan zotlar, bir umrlik orzusiga yetgan zotlar, Xudo bergan baxtingizga ko'z tegmasin. Bravo, молодец, qarsaklar.